davring keldi davringni sur qarangiz manga turmushga chiqishga rozimisiz niyos aka biz bir birimizga to'g'ri kelmaymiz man narxozni bitirgandim oliy ma'lumotliman diplomingiz bo'lsa nima qilbdi bu diplom oilada katta rol o'ynamaydi haligi moshinamni ham uyimni ham sizga sovg'a qilmoqchi edim nimaga tushunmaysiz g'iyos aka pul boylik masab hech narsani hal qilmaydi biz muhabbatni pul bilan sotib ola olmaymiz muhabbat muhabbat shunday sof tuyg'uki biz to'g'ri kelmaymiz bir daqiqa alyo ha ah, 5 tonna piyoz qo'yliqqa olib kiringlar 5 tonna piyozni mirobod bozoriga 15 tonna piyozni viloyatga chiqarib yuboringlar hozir men hayotimni hal qilyapman hayotiz hal Men roziman qiyos aka piyos aka demang piyoz aka deng eng zo'radir pul xida attiq hayit gulxida